Aynı dakikalarda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida Fanlar akademiyasi tomonidan tashkil etilgan brifing boshlanish arafasida. Hozir mazkur brifingni jonli efirda to'g'ridan-to'g'ri e'tiboringizga havola qilamiz. Assalomu alaykum. Bugun O'zbekiston Fanlar Akademiyasining 2022-yilda ilmiy tashkilotlar tomonidan yangi ishlanmalar va texnologiyalarni yaratish va joriy etish loyihalarini yuzasidan amalga oshirilgan ishlarni natijalar bilan tanishtiramiz. Qishloq xo'jaligi uchun amalga oshirilgan ishlar. Genomika va bioinformatika markazining maxsus urug'chilik xo'jaligida mas texnologiyasini asosida yaratilgan toli sifatli yuqori serhosil va erta pishar ravnaq bir g'o'zani navi 1 tonna original urug'lari, Parloq 5 g'o'za navining 1,5 tonna original urug'lari, Genofond 2 g'o'za navining 19 tonna urug'lari tayyorlandi. Genetika va o'simliklar eksperimental biologiyasi institutida g'o'zaning afsona, Niso, Marvarid, Yuksalish, Zamin navlari yaratilib, Toshkent, Samarqand, Sirdaryo, Surxondaryo viloyatlarida ekish maydonlari kengaytirildi. Oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash maqsadida lalmi yerlar uchun qayroqtosh va bahorgi e'zoz navining elita urug'larini yetishtirish yo'lga qo'yildi. 2022-yilda jami 45 tonna urug'lik yetishtirildi. Soyaning yangi ehtiyoj va xotira navlari joriy etildi. Anor va uzumning mahalliy navlaridan in vitro usulida ko'chatlari ko'paytirilib, Navoiy, Surxondaryo va Farg'ona viloyatlarida ekildi. Parrandachilik uchun Qoraqalpog'iston tabiiy fanlar ilmiy tadqiqot institutining olimlari tomonidan Orol dengizi Artemia cistasi asosida nonaviy turdagi biologik faol qo'shimcha yaratildi va qullanila boshlandi. Tibbiyot uchun ishlab chiqarish chiqindilaridan o'simlik moddalari kimyosi institutida magniy sulfat ishlab chiqarish texnologiyasi yaratildi va ro'yxatdan o'tkazildi. Konstruktorlik byurosini va tajribaviy ishlab chiqarish ilmiy texnik markazi Uraflowmeter 01 tibbiy uskunasini ishlab chiqardi. Ion plazma va lazer texnologiyalar institutida dermatologiya klinik amaliyotida qullash uchun lazer texnologiyalari va ultrabinafsha yorug'lik manbalar asosidagi fototerapevtik qurilmaning yangi avlodi ishlab chiqildi. Mazkur fototerapevtik qurilma O'zbekiston Respublikasi davlat va xususiy ter tanosil davolash klinikalarida vitiligo va psoriazning ayrim shakllarini davolashda sinaldi. Keyin qo'llash uchun import o'rnini bosish yo'nalishida polimerlar kimyosi va fizikasi institut tomonidan yuqori darajada tozalangan karboksil metil tsellulaza texnologiyasi ishlab chiqildi va KMC'ning yangi markasi yaratildi. Fanlar Akademiyasining Zoologiya institutida termitlarga qarshi yuqori samarador zaharli yem xurak 21248 dona ishlab chiqildi va shartnomaga muvofiq yetkazib berildi. E'tiboringiz uchun rahmat. Siz Fanlar Akademiyasi brifingini jonli efirda tomosha qildingiz. Dasturimiz davom etadi.